Jilovni qo'yar. Ot o'zi biladiki, qo'yar. Yashasin bizni polvon deydi. Yashasin. Kelmas aka ketdimi? Qaniki? Ha, u takani otda tashamay turadi, favoritaga tushadi. Uni tashamay. Ha. Hey polvon. Anvar. To'yxonamizning 19-marrasiga mashhur polvonning, Farhod akaning o'g'li Anvar polvon bir poma tugun 100 ming so'mga Garadukdan Zafar boyning koroblida chiroyli qilib tashladi. Polvon. Farhod aka, o'ngdan bir ochiq nima ekan ichi? O'ngda bir ochiqdan. Ko'p ochko berishgan. Otozga ham, polvonga ham zotlar muborak bo'lsin, omadingizni bersin. O'lmas aka, marraga olib borolmadingizmi? Nima bo'ldi? Ana shu uloq yerga tushsa, zot aytaman, harakat qilasizlar, polvonlar. Anvar boz. Mana shu zotimiz taka yerga tushdimi? Qobil traktordagi emas, O'lmas aka olib borgan zot tushdimi taka? Harakat qil, Shoh polvon. Shoh polvon, harakat qilasan. Sayat polvonmi? Sayat polvon, harakat qil. Olib kelsang, bonusi bilan beraman. Taka tushdimi? Kimga o'tdi taka? Umid polvon, marrang bor. Indamasang qaytaydi shu yosh polvonga. Marrang bor, marrang, Umid polvon. 200 ming so'mi bor, shu uloqni olib kelasizlar marraga. Harakat qilinglar. Ko'tarilgan. Abror polvon. Abror polvon ko'targan takani. Ko'p tortib qo'ymayapti Abrording. Polvon, marrang bor. Polvon, marrang bor. Молодец. Ey yasha. Mayda taka ekan-ku. Mayda taka yerda turmaydi-da. Likka likka ilib ketaveradi. 20-marramizga Boylatadan Abror polvon. Abror polvon. Ey Abror polvon. Abror. Endi. Boysunmidi Abror polvon? Otasini Boysunida yaxlit 200 mingga. Shu polvonga bitta servis ham qo'shib beringlar. Bitta bonusiga. Veteran polvonlarda. Otasi Hojiboni Said Rasul Hojiboni Boysunida. Ishtixon Boylatadan Abror polvon 200 ming pul, bir servis. Bir gilam 100 ming, bir joynamozga mahalliy polvonimiz. Xudo shifo berib, sog' salomat bag'riga kelsinlar. Bu Ha. Bo'l kelsin. Yana mana Ha, ha. bolalarni qo'sha qo'sha nevara to'ylarini mana Ey, qachon olasan endi buni? Hammani Ha? Qachon olasan? Komada Xudo shifo bersin. Polvonlar, Murod polvonga o'tgan marraga kirasan, marraga kim bo'lishimizdan qat'iy nazar metrma-metr. Piyodalar o'zi orqali qoling, otni o'qib qo'yibdi. Birortamizga bir shikost bermaylik. Taka qoldi, chapason. G'ayrat Salohiddin ukamiz ko'rsinlar. Qo'shnisi Eldardi hisobidan ham to'yxonamizga mana qo'shonalar kelib tushyapti. Sizga ham mana shunday bir to'ni bor. Prokuror buvamizdan 200 ming so'm. Marrang bor polvon faqat. Harakat qilasan, qaysing bo'lsang ham marrang bor. Polvonlar, harakat qilinglar, polvonlar. Polvonimizdan 200 ming. To'yxonadan bir ton. Faqat marraga tashlaysan, Elbek polvon bosing. Abdul, harakat qiling. Ey polvon, keling, joningdan kuchingdan seni. Abdul, bir qo'ling ko'tar. Traktor hayda paygaga. Ishtixon Turkistonning polvoni Abdul polvon. Said Rasul Hojibvoning to'pponchasida Abdul polvon. Prokuror buvaning 200 mingi. To'yxonaning bir to'niga yaxlit tashladi. Polvon omadingizni bersin.